Savol. Assalomu alaykum muhtaram shayx hazratlari. Ussini mukomda Rafiq qori 8 mart haqida gapirgan gaplari qo'yilibdi. 8 mart hamda domla haqida sizning fikringiz qanday? Agarda savolim nojoiz bo'lsa uzr so'rayman. Javob. Savolingiz nojoiz. İkinci savol. Assalomu alaykum hurmatli shayx janoblari. 8 martni xotin-qizlar bayram qilishini hammamiz bilamiz. Savol shuki, 8 mart bayram qilishlik tarixi va uning kelib chiqishi haqida shariatimizda ma'lumot bormi? Ayollar 8 martni bayram qilishi durustmi va erkaklar ularga sovg'a berishi joizmi? Javob. Bu yaqinda amerikalik kommunist ayollar taklifi bilan bo'lgan narsa. Shariatimizda ma'lumot yo'q. 3-chi savol. Assalomu alaykum shayx hazratlari. 8 mart qanday bayram? Javob. Xalqaro xotin-qizlar kuni. Buni g'arbliklar o'ylab chiqarganlar. Dinga hech qanday aloqasi yo'q. 4-chi savol. Assalomu alaykum hazrat. Musulmonlar 8 mart bayramini nishonlasalar bo'ladimi? Ma'lumotlarga qaraganda, yurtimizda ushbu bayram xotin-qizlarning avratini ochish, teng huquqlilik bilan bog'liq ekan. Javob. O'zingiz bilar ekansiz, so'rab nima qilasiz?